Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana 2-iyul, yozning 2-chi o'yini, 2-chi kuniga keldik. Mana kivinok haqida juda ham savollar bo'lgan edi. Mana bizi shu oltarig'imizda, polisonimizda kivinoklar deyam ekdik. Yaxshi natija berdi. O'sha betlar oldin uzumzor edi, uzumzordan charchadi yerlar. Mana boshqa shu kivinoklarni havas qilib mana do'stimiz xonadoniga olib kelib ekdi. Mana juda ham hosildorligi juda ham yaxshi. Mana bu kivinok shunisi bilan farqlar ekanki, bu jonivor saqlashga yaxshi ekan, o'sha bahorgacha turaveradi. Ha, mana buni shu hosildorligi yaxshi. Bu yil 2-chi. Mana bularni qachon ekdi? Necha yil bo'ldi ekilganiga? 2 yil bo'ldi. 2-chi yil. Hosildorligi yaxshi. Hosildorligi yaxshi. Bu yil qandaydir ay sovuq ta'sir qilib, ortiqcha guldi to'kib yubordi. Ha, bu sovuqdan qolgani. Ha, mana ular sizlarcha sovuqda ta'sir ekanda mana. Ha. Sovuq o'sha gullaganda sovuq bo'ldi. Shundan oqquruq bo'lganda, gullaganida o'shanda keyin shu qolganlari mana shu. Agar bo'lmasa quyib qo'yar ekanda. Bu o'rtalar mana yana juda yangilik bo'ldi. Mana hozir yangiliklar kutilmagan holda bo'ladi. O'sha sovuqqa chidamli ekan. Bu sovuqdan qolgan ekan, qirovdan mana. Hosildorligini qarang. Mana juda ham ajoyib ekan. Qoyil nima bo'lsa ham chiroyli. Keyin buni saqlanishi o'sha qishgacha ham saqlab tursa bo'lar ekan mana. Mana shuni kivinok deydi. Mana turishi xuddi kiviga o'xshaydi, lekin juda mazasi shirin. Hali bunga maza kirgan yo'q-a? Yo'q, hali maza kirgan. Jicha bor. Ha, sentyabrlarda shunday ustidan olib uzib yesa bo'laveradi. Sentyabr. Ha, bo'lmasam o'shaning uchun qishga saqlagan yaxshi ekan tabi. Ha, buni men bozor kerak ekan. Bozorda xaridori yaxshi ekan deng. Ha, mana bozori ham yaxshi ekan o'rtalar. Mana shu kivinok bo'ladi. Buni agar erimni yo'qdagan odam bo'lsa, shaxlarini bunday qilib egib chiqish kerak ekan. Ha. Bunda meva kaltak yemaydi ekan. Ora ochiq bo'lib. Ha, bo'ldi, tushunarli. Mana bu ham bitta o'zgarish siri bor ekanda buni. Ha, mana shu holatda shunaqa qilib egib baylab chiqsa, bir yil kaltak shunday tursa, egilib holatda qolar ekan. Ha, shu holatida. Ha, shu holatida. Bunga yana hosil qo'shilaverar ekan. Hosil qo'shilib boraverar ekan. Hoy. Mana ko'proq qilgani holatda bor ekan. Hozir. Mana o'rtoqlar, sovuqdan qolgani shunchalik bo'libdi. Agar bahorda haqiqatda gullaganda qirov bo'ldi. Mana shundan qolgan ekan. Xo'sh. Mana hurmatli o'rtalar, nokimizda ajoyib fazilati bor ekan. Buni mana pastga qarab bog'lab qo'yar ekan mana. Mana tortib bog'lanar ekan. Keyin bu yerdan mana shoxlar chiqar ekan. Bu qotib qolar ekan keyingi yilga. Qotib qolar ekan. Mana. Mana shu tayga bog'lab qo'yar ekan. Bundan keyingi yilga meva qilar ekan. Hali bir-biriga shamolda xalaqit bermas ekan. Mana keyingi yilga masalan mana uni qo'ylar ekan. Mana buni olinadi, buni olinadi, buni olinadi. Yana keyingi yilga bu qoladigan bo'lsa, buni ham yoniga shunday qilib egib osib qo'ylaverar ekan. Natijada o'sha chiroyli nima bo'lar ekan. Buni ham o'ziga yarasha qonun qoidasi bor ekan. Mana o'rtoqlar, mana uni ko'rsatsam. Mana. Mana pastga osildi. Buni bog'lab qo'ylar ekan. Endi hozir o'zi mevasi bor osib turibdi. Mana endi keyingi yilga buni olasiz, bu qolar ekan. Yana osilsa, mana shu osilgan holatda bo'lsa, mana chiroyli bo'lib, mana bularda ham bu qoladi, buni olinadi. Hovuch bu yerda buni olinadi, bu qolar ekan. Mana osilib bo'lar ekan. Endi natijada mana bittadan stoldan mana olinar ekan. Mana. Ikkinchi etaji. Ikkinchi etajni ham shunday qilib shakllantirib, mana shunday qilib osiltirib qanday qilib bo'laverar ekan mana. Bu
birinci yarız bosa, keyinchalik şu oradan yana bir ikkita yarız qilib, shunday qilib shakl berib keltirilar ekan. Mana ne o'sha tepadan qirqib qo'yilsa, yana tepadan o'sha hosil olib ketaverar ekan. Mana buni ham o'zgarishi sirlari bor ekan. Mana o'rtalik, mana. Mana shular keyingiga bu shoxlar olinadi, egilganlar qoladi. Mana yetdan mana qirqilar ekan. Mana men aytdim. Qirqildigandan keyin mana shu bu holat birinchi etaj bo'lsa, birinchi yarus. Yana bir yerdan ikkinchi yarus tiqilib, shu egiltirib, mana bunday qilib olib chiqilaverar ekan o'rtalar mana. Mana. Bo'sh mana bu yerda ham shunday bo'lgan holat. Mana o'sha biror qoladi keyingi yilga, mana orada meyvani qiladi. Bitta shoq qoladi, o'zini olib tashaladi mana. Ha, bu yerdan yana egilgani, mana buni egiltirilar ekan. Tepani qirqilar ekan. Yana ikkinchi etaj bo'lib egilib, shunday qilib shakl berilaverar ekan. Endi bundan xulosa bo'yaptiki, o'rtalar, ana endi bu bizni oltarig'imizda o'sha 2 metrlik vayishimiz bor. Shunga mos ekan mana, shu yergacha 1 metr bo'lsa, bu yerda 2 metr. O'sha vayishga chiqarib yuborsa, значит, bo'laverar ekan. Mana bu ham hozir tushuvda o'zida keldi ideya. Bu o'sha toklarda orasiga, masalan, tokzorlar qarigandan keyin yaxshi efekt bermay qoladi. Shunda buni qalin qilib ekib, kakirab shu mana hozir tokni ustiga chiqqan holatda bo'lsa, tokni ustidan yotib bo'lib o'sha bir Koreyadami ko'rdik o'sha noklarni tok usulida yetishtirishni bir necha yil oldin ko'rdim shu video filmini. Значит, bu mana o'sha birinchi etajni pastda bo'laveradi, o'sha tepasini o'sha masalan 2 metr o'sha o'zimizda oltarig'imizda o'sha voyishlari bo'lsa, ustiga yotkizsa bo'laverar ekan. Ham shamol ta'sir qilmaydi ekan, ham chiroyli bo'lar ekan. Mana hurmatli o'rtalar, shu noklarimizni mana bir ajoyib yangilik bo'ldi. Bizda oltarig'imizda hamma dehqon. Mana juda ham chiroyli narsa. Har qancha bir o'ta chiroyli. Mana qaranglar, mana endi shu sentyabrda pishar ekan. Sentyabrda pishadigan bo'lsa, shuni hisobiga saqlashga yaxshi ekan. Вот. Дорогие товарищи, сегодня 2 июля, 2 месяц лета. Вот я горжусь своим регионом, своим районом, своим аулом, своим кишлаком. У нас все инновационные дехканы, инновационные крестьяне, работяги. Горжусь. Вот в нашем махалле, в нашем селе, другу огород. Здесь раньше был виноградный поле был. Виноград тоже 15, где-то лет 15 хороший урожай дал, потом стареет. Корень болезнь будет какой-то. Все равно после 15 лет в нашем регионе, в нашем системе, вот, как объяснится, алтарикские условия, что ли, виноградным висит, как в прошлом видео показал, солнце не попадает 10 лет или 15 лет. Вот в течение года урожайность уменьшается. Поэтому это друг новости, вот новый сорт. Груша, киви-груша, кивиной груша переводится. Вот посадил, он на базаре есть, быстрее покупается, и я хорошо продаюсь, цена нормальная. И хранится долго, сели, до весны хранится. Еще в сентябре месяце можно кушать, сейчас июль, август, еще через 2 месяца уже можно кушать. Очень сочный, вкусный, тогда я вам буду показать. Я горжусь своим регионом, все инновационные крестьяне, дехканы, вот. Это новости, это нашего региона нет. Я слышал 5 лет назад, из Кореи есть такой груши. Кто-то сказал, я только слышал, я не видел. Вот уже в нашем регионе хороший результат. Я еще один хорошая сторона,
Когда он светили, у нас мороз был, пепельный. Снежный пепель был. Полностью, где свети, снежный пепель был. Ну, остался все равно. Вот. Значит, он морозостойчивается. Крепче он, морозостойчивый, так переводится. Вот зато сколько плоды остался. Если мороз не был, у нас тоже в этом году весной очень капризный был, неожиданный. Холод был, мороз был 2-3 градуса. Вот остался, зато остался это. Значит, это для нашего региона очень нелюбой. В России тоже можно посадить, чтобы холод, для мороза устойчивости есть у него. Поэтому вот вместо винограда посадили, это новый сорт. Ну, результат вот очень хороший. Вот. И еще базары продаются хорошо. Вот. Мене, урмады ортаклар, мене хосилларымыз болады. Мене, жудаям, чиройлик. Мене кивинок хақыда азми көпім мәліматларды білді. Енді Худо қаласа, пішкенде көрсетамыз. Яна бізді, бізді немелерімізге қойыл қалыш керек. Мене, қоуылларды екіп қойыпты. Вот, дорогие товарищи, еще у нас день бывает на огороде. Когда успеет, приезжайте. За внимание большое спасибо, дорогие товарищи. Ваши, дорогие товарищи, ваши лайки, мой богатство, ставите лайк. От вас ничего не идет. Потому что у меня, если много лайк, ну, мой ролик много крутится, я буду популярный еще. Хурмали урталар, лайк больше истан чыкмасын. Çünkü kança köp koyuysa beni maktagen geblerim yakış çıkarırken şunun için aman boylarım. Bu hemen insan mucizanın odunu kolumuna yaratadı. Mehnet bunun. Şu otobüvalarımız etken. Yazda işleş gereği, kışta yatıp iş gereği. Çünkü amal kısa yakış yoruramız, sağ yoruramız. Şunun için berçe dostlar, Özbekistan'ımız hem abu havası, hem cüyü bırkıl. Nerçet bu nok, hem cüyü de bol uğradı. Köçetlerden cheksiz miqdorda tovuq beramiz. Mana bu 2-yil. 2-yilda mana holat semirganini qarang holatini mana. Mana. Mana shular bu yil semirganlari mana. 2-yil уже juda ham yaxshi. Значит, biz yerlarimizga shu moslashgani. Yana shu utalar kommentariy yozinglar, xatlar yozinglar, javoblarni kutamiz. Mana yana o'sha ko'chat kerak bo'lsa, to'v beramiz. Ko'chatlari bor o'zimizda, o'sha Farg'onamizda pitovnikida, Andijon pitovnikida bu qilinyapti. Samarqand pitovniklarimiz ham bor, ko'paytirilyapti, chunki bu juda biz bo'lmagan, chunki mana o'sha qirov haqiqatda gullagan kuni bizda o'sha 2 gradus sovuq bo'ldi. Hamma yer qirov bo'lgan, qirovdan qolgan mevasi mana. Agar qirov bo'lmaganda hozir buni mevani buni yig'ishtirib bo'lmas ekan. Mana o'tgan yilgi ozgina video olgandim. O'tgan yili bundan 3 barobar kichkina edi mana hozir. 3-4 barobar katta bo'lib ketibdi. Mana hozir o'zim ham ko'rib hayron qoldim. Shuning uchun sog' bo'ylar, salomat bo'ylar o'rtoqlar, mana shu kivi noklarimiz. Mana bemalol pishganda shu adreslarda aytib kelib, yeb tatib ko'rishlaringiz mumkin. Ko'chatlaridan yetkazib beramiz xohlagancha. Mana sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Omon bo'ylar.